Yulduzcha borini aytib bermadi. U yolg'on gapirdi. Men xato qilmayman. Men sizlardek oddiy odam emasman. Men kuchliroqman, men aqlliroqman. Men mukammal. Sizdan da mukammalman. Men hammangiz oyoq osti qiladigan aqlat emasman. U jin ursin, tag'im uzr so'rayapti. Nega endi sizni oldingizda uzr so'rashim kerak? Efirni o'chirishga harakat ham qilma, Roger. Butun umrim davomida meni boshqarishga urinishdi. Tug'ilganimdanoq badavlat va mansabdor shaxslar meni og'zimni yopishmoqchi, chetga surib qo'yib qulga aylantirishmoqchi. Va bu ularni qo'lidan keldi, chunki men izn berdim. Lekin shuni bilingki, agar meni ham boshqarishgan bo'lsa, sizni ham kun kelib bo'ysundirishadi. Sundirib bo'lishgan ham, siz sezmagansiz xolos. Bo'ldi, bas. Uzr so'rash jonimga tegdi. Qudratlarim bo'lgani uchun taqqirlashlari jonga tegdi. Bu yerdagi hammangiz, Xudodan meni mavjud ekanim uchun minnatdor bo'lishingiz kerak, chunki sizga kerakman. Aks holda kim sizni qutqaradi? Hech kim. Bu yerda faqat men bunga qodirman. Sizlar qahramon emassiz. Haqiqiy qahramon menman. Qahramon faqat menman.